Studio Gruppa Top 10'den. Прямой эфир от студии канала YouTube. Сем кадамыз Ташкентте. Еңге Худа қаласа юлдызымыз Нокер Мератов. Худа қаласа еңге қошығы бірінші елік клебі Худа қаласа. Асас студио командасы білан Худа қаласа. Toshkentda Parkentda joylashgan. Tumanmaydi, Qozog'iston salom asos studiya. Va alaykum salom Qozog'istondan. Qozog'istonga salom. Xudo xolasa. Mashta syomka bo'ladi. Texnik bo'lar, kuchli. Murat Yaratov. Asam Studio YouTube kanali. Murat. Asam Studio. Eng zo'ri. Asam Studio. Asam Studio. Eng zo'ri. Suv sepishni jarayonlamiz. Shoq. Tinch, Xudo xohlasa tinch, dedini tinch. Bu Sherali. Sherali bu bola Xudo xohlasa Turkiyaga ketyapti o'qishga. Xudo xohlasa. Ketamiz birga. Birgalikda. Ishini davom qilmoqchi. Grimo bo'lsangiz. Alisher. Hozir oppa qiladi ko'ramiz. Biz oppa qilib. Shoq qalin qilib sepgan, shoq. Suv bilinib tursin-da suv. Iloji bor edi. Suv bilinib turgan yaxshi emasmi? Bu Berlin emas lekin, bu Toshkent, Parkent shahri. Operatorimiz. Qalini so'rsin, ha, shira? Suv bilinib turishi. Miskin. Dört kıl.
people. We're almost top. Klas basmalar klas basanız. Klas bassak kanalımız rozlanadı. 100 bin geçişimiz gerek 100 bin ge. Tohta tohta mevzular. Koş varsın. Ha niye barakın gene? Apar al bana. Operatör bolalar usiz sepiyordu operatör bolalar. Ha. Operatörümüz bu ne demek? Kudurcu yok. Özlemiz kudurcu, özlemiz operatör, özlemiz rejissör, özlemiz teknik, he. Teknik. Şimdi onu kim kurat? Özüm. Bir şey yapacağız, kurat. Oy. Nurlan üyünde. Çürem çürem. Özbekistan Libo üyünde çürem. Toshkentda men. Nega so'ng men stop qildim, ha. Op, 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 op desa. Boshlanar oldim, xudo xolasa. Klas basmalar, klas basamız. Valla, kızlar. Kuda kalası. Klip kuda kalası. Trek oy. Resursi, kuremsin, kazanmışsın.